Bugungi kunda mamlakatimizda unib o'sib kelayotgan yoshlarning ta'lim tarbiyasiga, ularning iqtidor va salohiyatini to'g'ri yo'naltirgan holda yuzaga chiqarishga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Prezidentimiz Oliy Majlisga murojaatnomasida ham iqtidorli bolalarimizni qo'llab-quvvatlashimiz, ularga barcha zarur sharoitlarni yaratib berishimiz kerakligiga yana bir bor e'tiborni qaratdi. Aytish kerakki, bu boradagi xayrli ishlar allaqachon o'z natijasini ko'rsata boshladi. Xususan, o'tgan bir yil mobaynida Qarshida Abdulla Oripov, Namanganda Ibrat, Andijonda Muhammad Yusuf, Nukusda Ibrohim Yusupov nomidagi iqtidorli bolalar maktablari o'z faoliyatini boshladi. Davlatimiz rahbari 2017-yilning 21-yanvar kuni Nukus shahrida O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Ibrohim Yusupov nomidagi maktabni bunyod etish, maktab oldida shoir haykalini o'rnatish, bosmaxona tashkil qilish zarurligini ta'kidlagan edi. Shunga muvofiq Nukusda 3 qavatli zamonaviy maktab barpo etilib, uning oldida Ibrohim Yusupov haykali o'rnatildi. Prezidentimiz 2017-yilning 15-16 dekabr kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasiga navbatdagi tashrif buyurganida bu yerdagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishib, chin ma'noda maktabni ma'naviyat maskaniga aylantirish, katta iste'dod egasi bo'lgan atoqli ijodkorlarimizga, xususan Ibrohim Yusupovga munosib izdoshlarni tarbiyalash, atoqli shoir va yozuvchilarimiz ijodini xalqimizga va butun dunyoga tarannum etish zarurligini ta'kidladi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Ibrohim Yusupov Qoraqalpoq va o'zbek adabiyoti rivojiga katta hissa qo'shgan ijodkorlardan. Uning asarlari vatanga muhabbat, ota-onaga hurmat, yurtga fidoilik bilan yo'g'rilgan. Shu jihatdan atoqli shoir ijodi yoshlar tarbiyasida ma'naviy manba bo'lib xizmat qiladi. Bugun ijodkor nomida faoliyat yuritayotgan maktabda so'zga, adabiyotga mehri baland bo'lgan iqtidorli yoshlarning yetarli darajada bilim olishlari uchun barcha sharoit muhayyo. Prezidentimiz kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, yoshlarni kitobga mehr-muhabbat ruhida tarbiyalash masalalariga alohida e'tibor qaratmoqda. Ana shu e'tiborning bir namunasini ushbu maktabda faoliyat yuritayotgan mo'jaz kutubxona, qolaversa, maktab bazasida tashkil etilgan kichik bosmaxona misolida ham ko'rish mumkin. Davlatimiz rahbari tavsiyasiga ko'ra faoliyat yuritayotgan ushbu kichik bosmaxonada maktab o'quvchilari va o'qituvchilarining kitoblarini, shuningdek turli adabiyotlarni, tarjimalarini chop etishga imkon bor. Maktab qoshida tashkil etilgan kitoblarni tarjima qilish va chop etish markazi ham shu ezgu maqsad uchun xizmat qilayotir. Bu maktabga o'quvchilar test ikarinda qabullanuvimin birgalikda bu maktabda o'sha o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib atirgan o'qituvchilarimiz da test ikarinda qabullandi. Maktabda o'quv metodikalik jumlalar bilan birgalikda maktab qasidan kishi tipografiya hamda audarma o'rganish o'rganishtirildi. Bugungi kunda o'sha kishi bosmaxonamizda o'zbek tilidan qoraqalpoq tiliga, qoraqalpoq tilidan o'zbek tiliga audarilgan kitoblarimiz bosib chiqarilmoqda. Al audarma o'rganishda bo'lsa, tiyishli qanigalar o'zbek tilidan qoraqalpoq tiliga, qoraqalpoq tilidan o'zbek tiliga, sondayoq o'rus tilidan qoraqalpoq tiliga, qoraqalpoq tilidan o'rus tiliga audarma ishlab, o'sha kitoblar o'zimizning kishi tipografiyamizda bosilib chiqmoqda. Mine o'sha yerda ishlab atirgan kishi tipografiyada hamda audarma o'rganishda ishlab atirgan qanigalarimiz erteng Ibrohim Yusupovning tanglamali chiqarmalarida audarma ishlab bizning xalqimizga, asrasi o'quvchilarimizga inom etadi degan senim bildiramiz. Darvoqa yana bir yangilik. Prezidentimiz maktab internetda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirganda maktab jamoasiga avtobus sovg'a qilish bo'yicha ko'rsatma bergan edi. Prezident sovg'asi bo'lgan Samarqandda ishlab chiqarilgan Isuzu avtobusi ayni paytda o'quvchilar ixtiyorida. Men bu maktab internatda o'qib o'tirganimdan juda quvonchliman. Bu uchun eng birinchi navbatda men prezidentimizga ko'pligan rahmatimni aytaman. Niholga o'z vaqtida e'tibor qaratilib, parvarish qilinsa kelgusida ulkan daraxt bo'lishi tayin. Shunday, bugun mamlakatimizda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan xayrli ishlar albatta o'z samarasini beradi. Bugun hayotga tirak nigoh bilan boqib, mushtoqlik bilan ilm olayotgan o'g'il-qizlar kelgusida komil insonlar bo'lib, vatanimiz dovrug'ini dunyoga tanitadilar. Yangi yil bayrami jajji kichkintoylarga bir olam zavq, shodlik baxsh etadi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatri jamoasi ham bu yilgi bayramga o'zgacha tayyorgarlik ko'rdi. Teatrga tashrif buyurgan mehmonlarni qorbobo, qorqiz hamda ertak qahramonlari kutib olishdi. Bu onlar esa esdalik uchun suratlarga muhrlandi. Teatr aktyorlari tomonidan Qarsildoqning qaytishi nomli spektakl sahnalashtirilib, bolajonlarga taqdim etildi. Bu spektakl Pyotr Ilich Chaykovskiyning musiqasi asosida yaratilgan
Bu spektaklda teatrimizning yetakchi aktyorlari bilan bir qatorda yosh aktyorlar ham qatnashmoqda. Balet jamoasi, xor jamoasi, opera solistlari birgalikda hammasi birgalikda bir chiroyli chiqish qilib berishmoqda. Qarsildoq haqidagi ertak voqealari barchamizga tanish. Shunga qaramay, uni takror-takror ko'rish istagi paydo bo'laveradi. Teatr jamoasi tomonidan bu ertak spektakli o'zgacha uslubda sahnalashtirilgan. Hozir mana teatrimizda Qarsildoqning qaytishi nomli spektaklimizni taqdim etamiz bolajonlarimizga. Bu spektaklda men soatsoz rolni o'ynab chiqqanman. Bu spektaklimiz shu bolajonlarga yaxshi kayfiyat avvalambor, keyin yaxshilikka yetaklaydi. Bolajonlarimizni yaxshi bilan yomonni o'rgatadigan spektakl. Oq bilan qorani ajratib beradi. Bolalarimiz juda ham xursand. Men Hamrayev Muhammad Aminman. 9 yoshman. Bugun teatrga ota-onam bilan keldi. Menga spektakl yoqdi. Uyoda savollar berishdi. Bizga bolalar hammamiz javob berdi. Tomoshadan bolajonlarning ko'ngli to'ldi. Ular nafaqat mazza qilib dam olishdi, balki o'zlari uchun ma'naviy-ruhiy oziqa ham olishdi.